Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Vondi do'stlar. Bugun do'stlar biza mana ko'rishinglar mumkin. Nex 3 ko'rishinglar mumkin. Ko'k rangda. Oddiy стоковый Nexia 3 Ravon. Xo'p, buni men O'zbekistonda dastlabki qildirdim. Bir, короче, yangi-da bu вообще, endi yangi вообще, пробег lari ham nol, hali bitta ham yurilmagan. Сразу mana aeroportga olib kelishdi. Aeroportdan man bu yoqqa olib keldim. Sekin endi o'tirib yuramiz do'stlar. Narxi qancha deydigan bo'lsanglar, narxini shu bilmayman, 7,5 ming dollarga oldim, esimda yo'q, короче, do'stlar. Endi sekin bu yoqdan chiqa olamiz do'stlar. Oppa, oppa qilib do'stlar. Hop, mana shu yerda to'xtaymiz. Hop, endi biza do'stlar, endi aybxon ekanmi, garajlarga bormasak bo'lmaydi endi do'stlar. Bu Nexia 3 tuning qilib kerak endi do'stlar. Вообще bo'lmadi что-то do'stlar. Ну, o'zi а так anu сток i ham yaxshi, lekin mana ko'rishinglar mumkin. Salonlarni ko'fi ham bor ekan. Hop, ну biz endi aybxon akamni garajlariga boramiz. O'zlari zo'r qilib tuning qilib beradilar, такой четкий bo'ladigan. Ну, endi ketdik do'stlar. Hop, почти keldik. O, mana shundan kirib ketsak. Yaxshi. Hop, mana keldik, короче, do'stlar. Hop, qayerdamiz? O, как раз anta Nexia 3 bor ekan. Nima balo, hamma yoqda Nexia 3 bo'lib ketdi do'stlar. Hozir endi kirib olamiz do'stlar endi. Hop, mana do'stlar, короче, kirib oldim. Endi buni sekin bu yoqqa tashlab ketamiz endi. Hop. Mana shu yoqqa qo'yamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, shu yoqqa ko'ramiz, qo'yamiz, короче, do'stlar. Ayubxon akam har doimdek yo'qlar, ular kechgacha ishlaydilar, qayerdadir, bilmadim endi. Hop, endi chiqib olamiz. Hop, do'stlar, mana chiqdik. Man короче, Ayubxon akam telefon qildim. Garajingizga yangi такой zo'r Nexia 3 tashlab ketdim dedim. O'zingiz bir четкий qilib tuning qilib bering dedim. Pulida muammo bo'lmaydi dedim. Xo'p dedilar. Endi do'stlar, 5 kunlarda qilib beraman dedilar. Ну endi 5 kundan keyin videoni boshlaymiz uni do'stlar. Xo'p do'stlar, mana уже 3 kun o'tdi. Ayubxon akam hozirgina telefon qildilar menga. Bo'ldi, уже mashinani olib ketur, Nexia 3 tayyor. Men ishga ketdim, garaj ochuv deb qo'ydilar. Bo'ldi, endi yo'lga chiqaramiz endi do'stlar. Xo'p, короче, Nexia 3 birgalikda ko'ramiz endi do'stlar, qanaqa bo'pti, nimalar o'zgaribdi, nimalar qo'yibdi, короче. Mana ko'ryapsizlarmi? Captivani drift qilishini ko'ryapsizlarmi sizlar do'stlar? Прям необычный drift qilyapti. O, sal qoldi do'stlar, sal qoldi прям. Ozgina qoldi. Do'stlar, liqillab anu drift qilyapti-da, bilayotgan bo'lsanglar do'stlar, ko'ryapsizlar. Nom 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 oddiy drift qilyapti, unaqa. Такой четкий drift qilyapti, короче. Но, mana shu yoqdan qayrilamiz. Mana shu yerdan, qayerdan, mana shu yerdan edi. Mana shu yerdan qayrilib, op, op, urilma, urilma, urilma. Нормальный, нормальный, нормальный. Hop, sekin, sekin, sekin. Ehtiyot, ehtiyot bo'lamiz. Mana o'sha kelib qoldik. Ozgina qoldi. Hop. Qani, qochinglar, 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 qani. Do'stlar, ozgina qoldi. O'zi ham вообще ozgina qolgan, o'zi ham вообще borib tiqilib, tiqilib yuraman. Hop, bo'ldi, короче. Hop, bitta mashinalar ko'payib qolibdimi? Ayubxon akam klientlari bo'lsa kerak, manimcha hammasi. Mashinasini tashlab ketgan hammasi. Hop, buni endi chetga qo'yamiz, mana shu yoqqa qo'yamiz. Hop do'stlar, mana kirdik. U mana Nexia'ni ko'ryapsizlarmi do'stlar? O, ana. U zo'rligini ko'ryapsizlarmi? Вообще chiqaribdilar, короче, Ayubxon akam. Hop, nomerlarni ko'ryapsizlarmi? Короче, Ayubxon akam mana shu ana endi, короче, GTU Cinematic deb yozib qo'yganlar. Bu endi Ayubxon akam anaqalari. Endi YouTube kanallarini oti, nomlari. Hop, undan keyin mana qizil far qo'shganlar. Mana shu zo'r qo'yibdilar. Keyin. Подъезд ga qo'shganlar balo. Hop, diskalarni almashtirganlar, ranglari полный qora, lyuklar qo'shganlar. Hop, mana fara V222 mi deyman. Hop, endi salonlarga o'tamiz, do'stlar. Hop, salonlarni o zo'r qilib, salonlarni Merskidan olibdilar. Hop, hammasi Mers manimcha. Hop, undan keyin вообще, короче, zo'r qilib yuborganlar. Endi bilmadim endi nima deyishga, do'stlar. Но endi yo'lga chiqaramiz. Hop, sekin bitta chiqa olsak. Hop, mana do'stlar, уже chiqa oldik. Hop, endi do'stlar, ko'rasizlarmi? Ham bunga chip tuning qo'shib berganlar. Eng zo'ri, do'stlar. Chip tuning bu вообще четкий. Короче, hop, biz endi poyga qilamiz, do'stlar. Mana shu yoqqa boramiz. Yangi poygalar ochilgan, ko'rishinglar mumkin. Hop, unda ketdi u endi. 2 kilometr ekan o'zi ham. Lekin yurishlar вообще четкий ekan bori. Uchar ekan прям, do'stlar. Motorlarni ham ancha o'zgartirganlar-yu. Вообще tez yuryapti lekin, do'stlar. Uni o'tib, oppa. Qani, давай, давай. O'tib ketgan. Oh, sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi, qirda. Mashinani qirdi, do'stlar, vay. Но ничего, do'stlar, mayli, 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 bo'lib turadi, bo'lib turadi. Hop, nitro qo'shganlar, конечно, keyin endi nitroni shahar ichida ishlatmaymiz. Oppa, oppa, mana shundan kirib ketsak. Oh, ana zo'r. Qochinglar, qochinglar, qani. Yo'lda ham mashinalar вообще ko'payib ketibdi, do'stlar. Вообще bori. Bilmadim lekin. Oh, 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 ana. Но keldik, do'stlar, ozgina qoldi. 300 metr qoldi, 300 metr. Sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi, sal qoldi, do'stlar, sal qoldi. Hop, endi bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqqa kelsak, mana keldik уже, do'stlar, keldik. Ha, bu yoqda ekan, menimcha. Yo'q, bu yerdami? Ha, mana bu yerda ekan, bu yerda ekan, do'stlar. Но, hop, do'stlar, bu hozirchalik yopiq ekan. Gaplashib ko'rsam, biz hali yopiqmiz, hali ochilmadik dedilar. Endi do'stlar, nima ham deymiz, endi poyga qilmaymiz. Endi to'g'ri, do'stlar, Chili tog'iga boramiz. Qani, qayoqqa bo'ladi? Короче, mana o'zimiz qo'yib olsak, sekin boramiz endi, do'stlar. Hoppa, bitta qayerda olsak, yo'lda shashki qilib ketamiz. Mana shu yoqqa kirib olaylik, do'stlar, mana shu yoqqa. Hoppa, qilib mana shu yerdan. Do'stlar. Hop, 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 mana shu yerdan kirib olamiz. Qayerdandir ochiq joy yo'qmikan, mana shu yerdan. Bundoq tushib olardik-da. Mana. Qani? Hoppa, ketdik, do'stlar. Shashki qilib ketamiz endi, do'stlar. Ozgina qoldi, ozgina qoldi. Yonni yana qirib oldim. Mayli, do'stlar. Sekin. Mersmi? KLS 63midi? Bosamiz endi, do'stlar. Matiz ham ko'payib qolibdi bu yerda, do'stlar. No, Captiva, keyin hozirchalik Captiva, Matiz, keyin nima, yana nima ko'rdim? Nexus 3 ko'rdim. Mercedes ko'rdim. Qoch. Keyin mana o'zi, do'stlar, mana Nexus 3 tuning bor, mana hozir haydayotganimiz. Bu bitta bizda, do'stlar, hech kimga yo'q hali. Endi bosamiz endi, do'stlar, mana shunaqa nom qilib. Oppa. Urildim. Do'stlar, shashki qilish oqibati, do'stlar, shashki qilish oqibati. Hop. Endi oppa. Shashki. Qani, op. Yana Mercedes ko'rdinglar, do'stlar, yana Mercedes. Captiva, shu aytaman-ku, Captiva ko'p vashsha hozir bu yerda. Mana yana Captiva, do'stlar. Captivalar ko'payib ketgan hozir. Matiz, yana Captiva, yana Mercedes. Hop, do'stlar, mana o'sha Chili tog'iga ham kelib oldik. Videoni cho'zmay deb Pauzaga qo'yib yubordim, do'stlar. Bu yoqqa chiqqanini ko'rsatmadim. Video вообще uzunlashib ketardi unda. Hop, buni, do'stlar, sakraymiz. Qani, ketdik, do'stlar. Ana. Но, nitroni ham, do'stlar, endi poygada ishlatolmadik. Но, lekin, do'stlar, шашки ni ishlatdik, do'stlar. Но, шашки mi, шашки bo'ldi, bo'lmadimi, endi bilmadim, do'stlar. Короче, ну, poyga qilgandek bo'ldikda endi, do'stlar. Endi babi Chilles tog'idan tashlaymiz endi. Но, o'sha har doimdek oxirigacha tushamiz. O'shani nimada, g'ordan qayerdandir o'tardi, o'sha yerdan o'tgandan keyin o'sha to'xtaymiz har doimgidek. Oppa. Lekin Nexus вообще zo'r qilib yuborganlar bor, Ayubxon ekan. Do'stlar, sizlarga ham shunaqa moshina tuninglar kerak bo'ladigan bo'lsa, man описание da Telegram kanallari bilan Telegram личка larini qo'yib qo'yaman. Bemalol o'tib, o'sha yozaversanglar bo'ladi. O'zlari zo'r narxlarda qilib beradilar. Hop, endi почти tushib qoldik, a? Hop. To'g'irlan. Уже почти hamma narsasi tushib ketdi-yu, do'stlar. U ana keldik, keldik, do'stlar, bo'ldi, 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 keldik. Mana shu yerda to'xtatamiz, короче. Hop, uchta eshik tushibdi, короче, kapot yo'q. Mana bu ichkariga kirib ketgan, faralari hali bor, bamper yo'q. Keyin orqasidan orqa bamper yo'q, keyin ikkita fara ketgan. Mana bular qiyshayib, короче, bir balo bo'lib ketgan, do'stlar. Но, endi mashinani вообще qiynadik bor o'zi ham, do'stlar. Do'stlar, video shu joygacha iborat edi. Agar videoyim yoqqan bo'lsa, layk, obuna bosib qo'yinglar, do'stlar. Men sizlar uchun harakat qilaman. Sizlar bilan Vondi bo'ldi, do'stlar. Hammaga xayr, do'stlar.